hayot, tushunmagan falsafam mening. Hayol, osmonlarga sig'magan oq qush. Hayot va hayol yo'llari. Bu sir sinovdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ololmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar, hayot va hayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda mehmonimiz tadbirkor Murod Nazarov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Murod aka, negadir sizni ko'rsatuvga taklif qilish uchun telefon raqamlaringizni hamkasblardan so'raganimda, surishtirganimda, ular bilasizmi menga nima deyishdi? Murod Nazarovni ko'rsatuvga chaqirish katta muammo deyishdi. Lekin men sizga qo'ng'iroq qildim. Taklifimizni rad qilmasdan kelganingiz uchun rahmat. Birinchidan sizdan so'radim. Qanaqa ko'rsatuvlikni, afsus, televizor kamroq ko'rganim uchun birinchi bilmadim, lekin YouTube'dan ikkita ko'rsatuvni boshini ko'rganim o'ziyoq tushundimki, bu judayam ko'p atrofga fikrlashga, ko'ruvchi, tomosha qilguvchi insonlarni qanday bir ijobiy turtkilarga sabab bo'lguvchi ko'rsatuvligini tushundim. Demak, aytadigan gapingiz bor bugun. Niyat qilaman. Shu aytadigan gapim bo'lsa gapiraman, bo'lmasam gapirmayman. Harakat qilasan, gapir. Sizga rahmat. Vaqt o'tyapti. Kechning mana shunday, tiriklikning mana shunday kechida siz biz bormiz. Bu qaysidir ma'noda? Yo'q, bu qaysidir ma'noda emas, bu baxt. Siz mana shu baxtiyorlikni qanday izohlagan bo'lardingiz? Men endi ochig'ini aytsam, oxirgi payt eng katta baxtlardan bittasi. Yaxshiyam mana shu insonmiz va yaxshiyam ishonguvchi, endi haqiqatdan aytaman, egamiz borligiga juda ham ichimdan quvonaman. Chunki hayotda har xil lahzalarni boshdan kechirar ekansiz, baribir ham albatta eng yaqinlarimiz bu onalarimiz, otalarimiz, ayollarimiz, do'stlarimiz, qon qarindoshlarimiz, lekin baribir ham eng qiyin paytlarida vaqt kelganda suyanadigan zotimiz baribir bitta ekan. Yaxshi ham mana shunday zotni nima deydi, bandalarimiz deb ichimdan quvonaman va yaxshi ham mana shu berilgan hayotni yashab o'tish nasib qildi deb ichimdan quvonaman. Men uchun bu eng katta baxt. Demak, har doim shukr qilasiz. Shukr qilaman va albatta doim shukronalik hissiyoti bilan yashaydigan insonlardanman. Bittasiz. Ajoyib. Sizni ko'rsatuvlarda, internet tarmoqlarida suhbatlaringizni kuzatdim. Kuzatganman. Deyarli suhbatlaringizni hammasi da bitta mavzu. Ish faoliyatingiz, biznes. Shu mavzular. Lekin bugun hayot va hayol yo'llaridagi suhbatimiz sizni ish faoliyatingiz xususida bo'lmaydi. Bu sizni zeriktirib qo'ymaydimi? Men uchun bu ish faoliyatimizdan ko'ra qiziqroq mavzu. Chunki men shu savol berishgani uchun javob beraman, lekin o'zim ham juda yoqtirmay javob beraman shu savollarga, chunki biznesda tadbirkor sifatida men o'zimni qanaqadir juda ham kuchli inson deb bilmayman. Mendan ham ko'p muvaffaqiyatli, bizdan ham ko'p narsani bilguvchi, tajribali tadbirkorlar ko'p aslida. Shuning uchun menimcha ko'proq hayotiy narsalarni o'zimizni boshimizdan kechirgan narsalarimizni gapirsak, menimcha bugungi suhbat undan ham qiziq bo'ladi. Rahmat sizga. Demak, kasbingizni majburiyat yuzasidan gaplashasiz, fikrlashasiz. Kasbingizdan tashqari, umuman bugungi kunda siz oddiy inson sifatida nimaga majbursiz? Bilasizmi? O'zi bu kasbim ham, bu biznes tuzganimiz, bu mana O'zbekistondagi taniqli kompaniyaga asos solganimiz ham bu hammasi ikkilamchi. Mana bu narsalar mani dunyoqarashimdagi asosiy orzularimga, asosiy hissetgan mana majburiyatlarimizga yetkazguvchi, yordam berguvchi bir omil. Yo'l. Yo'l, ya'ni bu biznes, mana bu
tajriba, mana shu kuch, mana shu bir nima deydi, moliyaviy tarafdan bular yordam bermasa, o'sha o'ylagan yo'limizdan ketish qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun biznes bu ikkilamchi. Nimalarga majburman? Avvalambor birinchi o'rinda o'zimni anglab, o'zimni baxtli, baxtiyor his qilishga majburman. Inson o'zigina baxtli bo'la olsa, atrofga ham shu narsani ulasha oladi. Nimalarga majbursiz degan savolingizga qaytadigan bo'lsam, avvalambor o'zim baxtli bo'lishga majburman. Chunki baxtli insongina atrofga ham shu baxtini ulasha oladi. Undan tashqari albatta yaqinlaringiz, oilangiz, qon qarindoshlaringiz, yoningizdagi ishxonadagi hamkasal bo'ladim, hamkasabalar, qo'ni-qo'shnilar, qon qarindoshlar, hamjamiyat, vatandoshlar, hammasini oldida men o'zimni bir majburdek hisoblayman. Gapingizni bo'ldim. Baxtli bo'lishga majburman deyapsiz-da, Murod aka. Inson o'zini majburlab baxtli qilish mumkinmi? Mumkin. Qanaqasiga? Bilasizmi, avvalambor majbur deganda mas'uliyatni o'z qo'liga olish kerakligini nazarda tutyapman. Ya'ni baxtni kimdirdan talab qilib yoki kutib emas. Inson o'zi baxtli bo'lish uchun o'zi harakat qilish kerak degan ma'noni aytmoqchi edim. Shuning uchun albatta men baxtli bo'lib o'zimni o'zim baxtli qilishimga majburman. Meni boshqa hech kim baxtli qilmaydi va hech kim meni oldimda qarzdor ham emas, menga majbur ham emas. Har bir inson o'zini o'zi baxtli qilish kerak birinchi o'rinda. Kelishdik, ko'rsatuvni boshda samimiy gapiraman. Balkim u ishonib bo'lmaydigan bir ko'rinish mumkin. Balkim balandparvoz ko'rinishi mumkin, lekin ichimdagini aytaman. Men o'tgan yili shunaqa paytlarda yashadimki, ruschasiga aytganda roskosh deydi. Shundan zerikdim. Ya'ni o'sha chiroyli mashinalar, chiroyli kiyimlar, chiroyli soatlar bo'ladimi? Shu narsaga bir qiziqqan paytlarim bo'ldi. Shu paytda o'zimni juda ham bir badbaxtligimni sezdim, badbaxtlikni sezdim. Ochig'i shu narsa bo'lganiga rosa ham xursandman, chunki balkim unga yondashishda, unga qanday qarashda ham ko'p gap bo'lsa kerak, lekin men o'sha paytda mana shu Moskvada o'qiyotgan paytimda bu narsani ko'p joylarda gapirganman. Juda ham chiroyli hayot bo'lganda ham odam bu narsadan zerikar ekan va bu narsani yukini sezgan holda qaytanga o'zini ham ko'proq men o'zimni sal yomon ko'rdim o'sha paytda. Chunki siz juda ham chiroyli hayot kechirib yurgan paytingizda atrofdagi qiynalganlarni ko'rasiz-ku. O'sha paytda men o'zimga nisbatan sal nafratlanib to'g'ri aytaman. O'sha nafrat, o'sha baxtsizlik sizga nimani o'rgatdi? Lekin nimani eslatdi? Menga u narsa eslatdiki, asl baxt nimaligini. O'sha narsada o'ylandim. Asl baxt bu mana shu atrofdagi o'zingizdan boshlab, keyin u yog'iga qo'lingizdan kelganicha atrofga foydangiz tegib, yaratgan egamizni rizoligi yo'lidagi har bir xatti-harakat haqiqiy baxtligini o'shanda tushunib yetdim. Siz kimsasiz ko'chalarning yolg'iz insonisiz. To'satdan sezib qoldingiz. Ortingizdan kimdir ehtiyotkorlik bilan qadam tashlab kelayotganini. Siz uni tanidingiz, angladingiz va adashmadingiz. U sizni topgan tutganingizni, baxtingizni o'g'irlagani kelyapti. Qiziq, Murod Nazarovda baxtini topgan tutganini kimdir yoki nimadir o'g'irlashi mumkinmi? O'g'irlamaydi bu narsani, yo'q. Yo'q-a? Yo'q. O'zi baxt qayerda bo'ladi? Bu baxt bu qalbda bo'ladi. Baxt bu inson masalan o'sha o'tmishidan rozi bo'lib, har bir ko'rgan kechirganlaridan quvonib. U har qanday hodisa bo'lishi mumkin. Kimdirlar uchun bu baxtsiz hodisa, kimdirlar uchun eng og'ir paytlar, kimdirlar uchun balkim hammasidan rozi bo'lib, hammasidan quvonib, ularga bir nima deydi, tabassum bilan nazar boqib va haligi bu o'tmishga nisbatan, lekin kelajakka nisbatan katta umid bilan intilish bu baxt, bu narsani o'g'irlab bo'lmaydi. Insonni o'zini baxtini o'g'irlab qo'yishi mumkinmi? O'g'irlab qo'yishi mumkin. Aynan nimasi?
mana shu yo'lini yo'qotib qo'ysa? Nafsidir balki. Nafsidan ham bo'ladi. Bu men hozir juda chiroyli savol berdingiz. Bilasizmi, eng qo'rqinchli narsa men siz aytgan orqadagi kimdir o'g'irlab qo'yishdan qo'rqmayman. Eng qo'rqadigan narsam, meni eng qo'rqadigan narsam birinchisi bu hidoyatda, ya'ni to'g'ri yo'ldan ketib qolish, kibrga berilish va hasad. Bu mana shu kibr, hasad bor-ku. Mana shu insonlar, ayniqsa mana kibrga berilgan insonlar yo'ldan adashganini o'zi ham anglab yetmaydi. Va unga kimdir gapirsa, eshitmaydi ham, qabul ham qilmaydi hamdi. Eng qo'rqinchli narsa deb o'ylayman men, birov mani baxtimni o'g'irlab qo'yishdan emas. Mana shu bilari bilmas kibr va uni oqibatida haligi baxtdan mahrum bo'lib qolishdan qo'rqaman. Hayot va xayol yo'llari. Siz biz umuman hamma ko'zguga qaraganimizda avvalo o'zimizni ko'ramiz, to'g'rimi? O'zimizni, kamchiligimizni, go'zalligimizni, kayfiyatimizni. Siz mana shu ko'zguga qaraganingizda o'zingizdan boshqa yana nimani ko'rasiz? Ko'zgu rasmana ko'zguga qaraganda? Ha. Men ko'zguga rasmana ko'zguga qaraganda men uncha ko'zguga qarashni yoqtirmayman. Lekin unaqaga o'xshamaysiz. Yo'q, endi faqatgina o'zingizga shu qarayotganda, masalan, soqol olayotganda yoki mana shu paytlarda qaramasangiz, men o'zimga o'zim ko'zga qarashga uyalaman. Nima sababi? Bilmayman, men o'zim umuman insonlar bilan gaplashayotganda ham ko'ziga ko'p qarash qaragim kelmaydi, men uyalaman. O'zimda o'sha hatto ko'zga qaraganimda ham qo'rqamanki, nima deydi, o'zingga o'zing mahliyo bo'lib qolib, bu haligi aytganimdek, balkim kibrga olib kelib qolishi mumkin deb qo'rqaman. Rahmat sizga. Bir hamkasbim bilan aynan mana shu hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvida suhbatlashganimda, ularga shunday savol bergandim. Siz ona yerning yurak urishini eshitganmisiz? Deganimda, ular yo'q, eshitmagan ekanman, dedilar-da. Nima deb o'ylaysiz? Inson ona yerning yuragini eshitmasdan turib ham yashash mumkinmi? Endi bu savolingizni har xil odam har xil tushunsa kerak. Sizga berganimiz sababi siz yer bilan, tuproq bilan ishlaysiz. O'sha sabab berdim. Yer barcha ona yerni yurak urishi deganda aytaman-ku, hamma har xil tushunadi, lekin men tushunaman. Bu mana shu yerga, mana shu vatanga nisbatan mas'uliyat. Va albatta uni tarixi, uni madaniyati, uni butun ma'naviy boyliklari, qadriyatlarini oldida katta mas'uliyat bilan jamiyat va uni kelajagi uchun nima deydi, hamnafas bo'lib yashash kerak. Yana boshqacharoq aytgandachi, yana o'ylab ko'ringchi. Ona yerning yuragi nima bo'lishi mumkin? Biz ona yerning ustida yuribmiz. Oyoqlarimizni ona yer ko'taryapti. Xo'sh. Mana lekin savollar. Davom ettiring. Fikringizni davom ettiring. Shu, men bu hamma har xil tushunadi, bu chuqur savollar. Aha. Shuning uchun aytdim-ku, qo'limdan kelsa javob beraman. Agar qo'limdan kelmasa, aytadigan narsam bo'lsa, aytmayman deb. Bu yerda menimcha javob beradigan gapim bo'lmasa kerak. Yo, javob beryapsiz imkon qadar. Imkon qadar tushunishim bo'yicha o'zim ongim doirasida. Rahmat sizga. Shukr, ko'zlarimiz bor. Ko'zlarimiz bor. Ko'zlarimiz ko'ryapti. Ming shukr. Lekin bu hayotning ko'zlari ham bor. To'g'rimi? To'g'ri. Bu hayotning ko'zlarini ko'rish uchun ko'zlar kerakmi yoki vaqt kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Vaqt ham kerak. Ko'zlar ham kerak. Vaqt ancha-muncha narsani ko'rsatadi. Bu uni ko'pchilik biladi aniq. Lekin uni ko'rish uchun o'zimizni ko'zlarimiz ham, o'zimizni qalbimiz ham, bu yaqin insonlarimiz, atrofimizdagi o'sha balkim ustozlardir, balkim onamiz, otamiz, balkim ayolimiz, hattoki farzandlarimiz ham mana shu ko'z bo'lib xizmat qilishi mumkin. Kitoblar. Bugungi ko'rsatuv.
Mana nimaga aytdim-man, bu ko'rsatuvga kelishim sabab juda ham kuchli, katta turtkiligi sabab bo'lguchi ko'rsatuvni ko'rdim, bu ham ko'z. Ya'ni mana shu hayotni va xayollarni yig'ib olish uchun, bir fikrlarga kelish uchun vaqt bilan ham kelishi mumkin, lekin uzoq vaqtda kelmasligi ham mumkin. Mana shu ko'zlar uni topishga yordam beradi. Hayot va xayol yo'llari. Hayot haqiqatan ham bir maromida davom etmaydi. Ba'zan sizni ruhan sindiruvchi qiyinchilikka yo'liqtiradi. Shu bilan hayot tugadi deganingizda to'satda yangi hayot boshlanadi-da. Sizningcha o'sha yangi hayotning nomi nima? Buni endi ko'klam desa bo'ladi. Xuddi o'sha mana chiroyli pishib katta hosildor bo'lgan yozdan keyin kuz kelib, keyin sovuq qahraton qish kelgandan keyin yana yangi o'sha haligi kurtek chiqargan, daraxtlar yangi bir aylanib boshda chiqargan ko'klamga o'xshatsa bo'ladi menimcha. Sizning hayotingizda shunday ko'klamlar bo'lgan? Xo'p, bu narsa doim takrorlanib turadi. Har doim inson shu narsani ham shu yoshga yetib bilmadim. Hozir yetgan tushungan narsam shuki, har doim ham inson muvaffaqiyatli, ko'tarinki kayfiyatda, ham ishlari yurishgan davom etavermaydi. Pastliklar ham bor hayotda va ularni ham o'z o'rni bor. Bilasiz, tepalikligi yetish, yangi cho'qqilarga yetish bo'lmaydi. Qaytangi mana shu pastliklarda qanchalar to'g'ri fikr mulohaza qilsangiz, qanchalar o'sha cho'qqiga yetishgan oldingi cho'qqilaringizdagi pastga tushayotgan paytda hammasini to'g'ri tahlil qila olsangiz, shunchalar teparoq yana yuksaklikka yetishingiz mumkin. Shuning uchun mening hayotimda bu narsa takrorlanib turadi va bu narsani tabiiy va qaytanga juda ham kerakli narsa deb aytganimizga yana shukrona bilan bu narsaga qarayman. Demak, tepaga chiqish uchun pastga yiqilish kerak. Pastga yiqilish kerak, ha, chunki aynan pastlikda, pastlik paytida bu xuddi boshqa endi qiladigan ishingiz bo'lmagandan keyin tahlil qilishga fursat bo'ladi sizda. Tepada yurganingizda ishlar zo'r ketayotganda odam band bo'ladi. Ko'p ishlar bilan o'sha harakat qilib yurganda ortiqcha o'zi bilan o'zi gaplasha olmaydi. O'zini fikrlarini, qilayotgan xatolarini ham tahlil qila olmay qoladi. Shuning uchun albatta o'shunchadan xato qilinadi, shunchadan pastlik keladi. Shuning uchun menimcha bu tabiiy narsa va bu ham. Demak, insoniyatning hayoti uchun xatolar kerak. Kerak. Chunki hayot imtihon, imtihon maydoni. Shu o'rinda yana bir savol, bu hayotning imtihonlari hayotni o'rganish uchun kerakmi yoki inson o'zini o'ziga tanishtirish uchun kerakmi? Hayot imtihonlari hayotni bilish uchun kerakmi yoki o'zini o'ziga tanishtirish uchun kerakmi? Hayot imtihonlari menga masalan birinchidan o'zimni tushunishimni ham yordam berishgan. Men o'zim haqimda gapiraman-da ko'proq endi, chunki omma uchun gapira olmayman. Va hayot imtihonlari hayotni ham tushunishga kerakdir, lekin hayotni baribir ko'pincha tushunib yeta olmaymiz, chunki hamma uchun haqiqat har xil. Har xil o'sha imtihonlarda biz o'zimiz uchun bir mulohaza qilamiz, lekin aslida u balkim noto'g'ridir, balkim boshqadir, lekin ko'proq menimcha o'zligimizni anglashga yordam bersa kerak. Siz o'zingizni tanishni qachondan boshlagansiz? Men o'zimni tanishligimni 2012-yildan boshlab. Murod aka, ko'rsatuv kirish qismida e'tibor bergan bo'lsangiz, bu sir sinovdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ola olmaymiz dedim. Inson ham aslida dunyo ichida bitta dunyo. Insonning ham o'ziga yarasha sir sinovati bor, to'g'rimi? Qo'shilasizmi shu fikrimga? Nega endi bir suhbatingizda Murod Nazarovda sir sinovat yo'q degansiz? Yo, endi qarang, ochiqchasiga ishlama bekitmayman, samimiyman, lekin ba'zilarida sir demaydi bu narsani. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham oladigan bo'lsak, ichim mana yozgim kelgan narsani har doim yoza olmayman.
mana shu telefonimda yozaman, bir fikrlar keladi-da, ko'p. Balkim 10tadan, balkim 20tadan bittasini ijtimoiy tarmoqlarga qo'yamanki, baribir ham mana oddiy shu ko'rsatuv ham hammaga emas, kimdirlargadir qiziq. Kimdirlargadir umuman tushunmaydi ham qiziq emas-da. Xuddi shunaqa, uni sir demaydi, u narsani oshkor qilmay turgan, hali balkim vaqt kelmagan uchun. Vaqt kelmagan uchun. Tushunarli. Siz o'zingizga beradigan biron bir savoldan qo'rqamisiz? Qo'rqasizmi? Qo'rqaman. Shu aytdim-ku, bu hayotda mazmunsiz hayot kechirishdan qo'rqaman. Ikkinchisi, o'sha mas'uliyatimga nisbatan qilib ketadigan ishlarim oz bo'lib qolishdan qo'rqaman. O'zi nima deb o'ylaysiz? Insoniyat qanday savol bilan yashash kerak? Qanday savoli bo'lish kerak? Asosiy savoli nima bo'lish kerak? Bu hayot yo'llarida. Kimman degan? Men kimman? Men umuman bu chuqur va keng ma'noda olganda men kimman degan savolda. Rahmat. Istasak, istamasak, hammamizda qo'rquv degan narsa bor-da, bu haqiqat. Lekin qo'rquvning yonida umid degan bir ajoyib tuyg'u bor. Umidning inson hayotida qanot bo'lishi bu tabiiy-da, umid. Umid o'z nomi bilan go'zal. Nima deb o'ylaysiz, qo'rquv ham insonga qaysidir ma'noda qanot bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. Qaysi ma'noda? Mana shu noto'g'ri yo'lga ketib qolmaslik uchun. Buchi bilasizmi, bu juda chiroyli hozir keltirdingiz. Bu haqda ham ajoyib bir rivoyat borki, mana shu kelib, masalan, farishta mana shu o'tirgan 4 kishilik majlisda bir odam dozaxiy desa, qo'rquv bo'lgan ekanki, ish qilib men bo'lmaydi debdi. Lekin shu farishta kelib bashorat qilib, mana shu 4ta insondan iborat bo'lgan majlisda bittasi jannatiy deb bashorat qilsa, umid bilan yashirganlarki, o'sha men bo'lsam kerak debdi. Inson har doim qo'rquv va umid bilan yashash kerak. Shuning uchun menimcha ikkalasida ham bitta qo'rquv noto'g'ri yo'lga ketib qolmasligimiz uchun hazir qilib turadi, ogohlantirib turadi va umid esa qo'rqmasdan qaytanga dadil-dadil qadamlarni bosib, chiroyli amallar bilan mashg'ul bo'lishimizga chorlaydi. Demak, qo'rquv va umid xuddi ikkita qanoti bor qushdek. Shunaqa. Chunki qush bir qanot bilan ucha olmaydi. Shunaqa. Ikkalasi ham kerak. Hayot va xayol yo'llari. Har qanday orzu, istak, maqsad yo'lida unga yetguncha 10 qadam bor deyishadi-da. O'shani 5-chi qadamga qadamingizni qo'yganingizda, agar sizni qarshingizdan hech kim chiqib qarshi olmasa, qadamlarni davom ettirish kerakmi, nima deb o'ylaysiz? Siz davom ettirganmisiz, qarshingizdan hech kim chiqib olmasa ham? Agar bu narsa haligi menda, meni qarshimda kimdir kutib olish shart emas, nimagaki meni intilayotgan yo'lim, haligi aytganimdek, eng yaxshi ko'rgan zotimizni rozi qilaman degan niyatlar bo'lgani uchun insonlar kutib olish shart emas. Shart emas. Mana shu qo'yilgan eng oxirgi yo'nalish, manzil agar aniq o'shan bilan bog'liq bo'lsa, o'tda hech kimni tasdig'i ham, hech kimni maqtovi ham, hech kimni kutib olishi ham kerak emas. O'zingiz mana bittan bilsangiz, mashqga qarab ketyapman deb, bo'ldi, yetarli shuna. Demak, yo'lingizni to'g'ri deb bilsangiz. Yo'lingiz aniq bo'lsa, manzilingiz. Manzilingiz. Va shu yo'lga ketayotganingizni ko'rsangiz, yetarli. Istasak, istamasak, vaqt o'tgan sayin, yil o'tgan sayin, kerak bo'lsa, lahza soat o'tgan sayin insoniyat o'zgaradi. Shunaqa. Istasak, istamasak o'zgaradi. Nima deb o'ylaysiz? Insoniyatni insonlar o'zgartiradimi yoki vaqt o'zgartiradimi? Insonlar ham o'zgartiradi, vaqt ham o'zgartiradi. Qaysi birini kuchi ko'proq? Ikkalasi. Ko'proq insonlar. Mana hozirgi Murod Nazarov bilan 7 yil oldingi Murod Nazarov orasida katta farq bor. Bu narsalarga insonlar oldingi zamonlarda balkim murdomidek kelgandir balkim. Bu ham mana shu insonlar olib kelgan, insonlar sababchi bo'lgan ko'proq, hodisalar sababchi bo'lgan. O'sha tezlik sababi? Tezlik, insonlar shu tezlashtirib beradi. Shunarli, rahmat sizga. Boylik, mansab, shon-shuhrat insonni o'zgartiradimi
yoki aslida kim ekanligini ko'rsatib qo'yadi. Bu ham yana uni unga qana qilib boqishga qarasa kerak. Kimdirlarga bu narsa umuman farqi yo'q. Boy yu kambag'al bir tekis yurgan oilalarni bilaman, insonlarni bilaman, ularni juda ham hurmat qilaman. Ba'zilarini hali aytgandek kibr orqali zalolatga olib ketib qoladi. Ba'zilarini esa qaytangi kamtar bo'lib, shunaqa insonlarni ham o'zimizning jamiyatimizda ham shunaqa insonlar borki, qancha boy bo'lsa, qancha mashhur bo'lsa, ular qaytangi ko'proq kamtarim bo'lib, ko'proq harakatchan, mas'uliyatli bo'lib atrofga ham o'zini hali aytganimizdek majbur va o'zini mana shu atrof muhitda bo'layotgan narsalarga nisbatan aybdor hissi bilan yashaydigan insonlar ham bor. Hayot xayollardan iborat. Har bitta ishimizning boshida avvalo xayol turadi, Murod aka. Siz bugungi kuningizni, bugungi baxtiyor kunlaringizni xayol qilganmisiz? Qilganman. Qilganman. O'zi umuman bu chiroyli so'z. O'zi yoshligimdan maktabdagi domlalarim ba'zilari ustimdan kulishardiki, qarg'a sanovasan deb. Lekin o'shandan ham xayol ketib qolardim-da, bu yaxshi narsa ekan, bilasizmi nega? Mana shu tadqiqotlarda shu narsani aniqlashganki, olimlar qatidir o'qigan edim. Xola-xolakasim deydi-ku, ruschasiga dochki materi deydi. Mana shu xola-xolakasim o'ynagan yoshligidagi qizlar kelajakdagi baxtli oila qurish ko'rsatkichi ko'proq ekan. Nimagiki o'sha xayol bilan yashaydi, o'sha tasavvurlar bo'ladi-da, bolasi, farzandlari, adasi deb hali kichkina qizlar gaplashadi-ku. Mana shu narsani xayoldan kechirgan uchun kelajakda shunga erishadi. Shuning uchun har qanday inson mana shu xayol surib, chiroyli yaxshi niyat yarim mol degandek, men ko'p narsalarni o'zimcha endi xayol, hozir ham ko'p quyuraman. Demak, xayol parastlar haqiqatni yaxshi ko'radimi? Yaxshi ko'radi. O'zini o'zi aldamasdan xayol qilgan bo'lsa bo'ldi. Lekin farqi yo'q. Nima deydi? Hamma narsaga erishsa bo'ladiki, eng asosiysi u xayolimizga sig'a olsa bo'ldi. Unga ishonsak bo'ldi. Ishonch haqida yaxshi gaplarni gapirdingiz. Siz haqiqatan ham Murod aka, sezganman, hozir ham sezdim, suhbatlaringizda kuzatganman. O'zingizga nisbatan qandaydir bir ishonch bor-da. Bu ishonch insoniyatni o'z-o'ziga bo'lgan ishonchi o'z-o'zidan paydo bo'lmaydigan bir fazilat tuyg'u. Sizga mana shu ishonchni kim bergan? Kimdan olgansiz? Juda o'rinli savol. Rahmat. Birinchidan onamlar. Onamlar meni yoshligimdan, kichkinaligimdan sen omadli bo'lasan, sen omadli bo'lasan. Sen har doim mana shu lotereya birinchi televizor menda qiziq aniq tajriba bo'lgan. Ammamga ham uylikda kichkin televizor bo'lardi. Keyin hovlida haligi shiponda o'tirib televizorni ko'rishganda xohisim kelardi. Ada, oyi, biz ham televizor olaylik, kichkin televizor olaylik. U paytda katta televizor bo'lmasdi har bir xonadonda. Kichkin televizorga qatta hamma oyligini 3-3 qilib yashagan payt. Ada, oyi deb yurgandan keyin endi pul yo'q. Adam aytganlarki, lotereya berishuvdi, ikkita non zdachisiga o'shani olib kelganda, mana 15 tiyin borib gazeta olib kelgan kioskdan deb. Olib kelib ochsak, o'sha yerda televizor, o'sha qizil televizorda, sapfirni. Unga o'xshagan yoki masalan ada oyi o'rtog'imga bordim, bedanasi bor ekan. Biz ham bedana boqiylik desam, adam qanddan oldi. Bu bedanani onam nimaga bu bedana sirab qoldi desalar, oddiy yakshanba kuni ertalab choy ichayotgan bo'lgandikda, bedana desam eshik jingillaganda, qo'shnimiz eshik jingil ochganda, bedana tutib oldim, sizlarning bolalaringiz bor, kerak emasmi deb o'kirib qo'ygan ishonasiz. Shunga o'xshagan hikoyalarni shunaqangi onam ko'p gapirib berganlarki, ichimdan katta bir men ham omadliman degan ishonch kuchli. Lekin hozirgi kunda hozir eng katta ishonchni beradigan yonimdagi yaqinim u ayolim. Turmush o'rtog'im. Har doim mana shu ertalab nonushta qilib o'tirganimizda yoki kechki payt ishdan qaytganimizda gaplashib o'tirganimizda nima deydi, o'z fikrlarimga, qilmishlarimga tasdiq berib, olqishlab, ichidan nima deydi, men to'g'ri qilibsiz deb. Agar noto'g'ri qilgan ishlarim bo'lsa, yana tanqid qilmaydi. Indamaydi. O'zim uchun olaman. Tanqid qilmaydi, lekin har qanday qilgan yaxshi ishlarimga olqishlab tasdiq berganlar uchun mana shu ishonch borgan sari kuchayadi. Demak, bugungi kunda sizga o'sha ishonchni ayolingiz beryapti.
hozirgi kunda eng ko'p ishonchni ayolim beryapti. Bu qanday baxt-a? Lekin yana bir haqiqatni bir suhbatingizda aytib o'tgansiz-da, men o'shandan juda ham ta'sirlandim va men ham harakat qilaman farzandimni xuddi o'shanday tarbiyalashga. Otangiz kunlardan bir kuni sizni shunday bag'irlariga bosgan ekan-da, hali sen juda ham yaxshi inson bo'lasan degan ekanlar. Bu otamlarni vafot etgan yillar bo'lgan. Otam dekabr oyida vafot etgan bo'lsa-da, mana shu iyul, avgust oylarida bo'lsa kerak, hovlida o'shani shifonimiz bo'lardi. O'sha yerga kechqurun qulaganda o'sha fashxonalarni qo'yib yotardik. Joylar tayyorlab, fashxonalarni qo'yib yotganimizda o'zidan o'zi shu bag'irlariga bosganlar-da. Bag'irlariga mundoq bosganlar-da. Har doim ko'p bosmasdilar-da, lekin o'shanda qattiq bag'irlariga bosib, "Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim, sen kelajakda juda ham ajoyib inson bo'lasan" deb bag'irlariga anovi vajonidil bosganlar-da, "Ad dushi" dedi-yu. O'sha narsa qolib ketgan-da menda-da, shuning uchun mana shu adamlar o'lganlardan keyin shu suratni ham ko'p eslayman, balkim shu surat ham katta ishonch bersa kerak. Rahmat sizga. Yaxshi fikrlar uchun, mazmunli suhbat uchun. Bizda tezkor savollar bor. Imkon qadar savollarimizga tez, aniq, qisqa javob berishga harakat qilamiz. Bu hayot yo'llarida eng to'g'ri maslahatni sizga ko'pincha kim beradi? Hayotning o'zi. Insonlardan nimani so'rab bo'lmaydi? Mehrini. Eng katta kamchiligingiz? Men bilganlarimdan ichida kibrim borligi. Bormi? Bor. Tushunarli. Ayolingizga uy ishlarida yordam berasizmi? Ayolimga uy ishlarida ko'p yordam beraman, mazaq yordam beraman. Yaxshi ko'raman. Sizningcha erkak ayolini qanday asrashi kerak? Bilasizmi, o'ziga qanday qarasa shunda, chunki bu yarimtasi, bu bir o'z butunni yarmi ayolimiz, shuning uchun uni asramasa ertaga uzoqqa borish ham qiyin. Bu siz uzoqqa bora olmaysiz. Siz ham bu bitta butun jamoa, oila bu. Ko'pincha nimadan pand yeysiz? Pand yeysiz? Ko'pincha nimadan pand yeyman? Men pand yeyman ko'pincha ishonganimdan, lekin buni yomon deb o'ylamayman. Demak, sizga o'rgatadi u. Ko'p narsalarni o'rganaman. Ishonganimdan ko'p yaxshilik ko'proq o'rganman, pand ham yeganman ko'p. Lekin ular ham baribir oqibat yaxshi bo'lgan. Erkakning baxti nimada? Erkakning baxti tez, aniq, qisqa. Mas'uliyatida bo'lsa kerak. Unga katta mas'uliyat berilganligida. Bugungi kunda nimadan olisdasiz? Nimadan olisdaman? Dam olishdan bo'lsa kerak. Yana bir savol, tabiat bilan oxirgi marta qachon yolg'iz qolgansiz? 2 oy oldim. Men tabiatni juda yaxshi ko'raman. Oxirgi marta qachon yolg'on gapirgansiz? Bugun. Demak, yolg'onchisiz. Yolg'onchiman, lekin kerakli ma'noda. Yaxshi deyildi. Tushunarli. Ko'pincha nimani sog'inasiz? Bolalarimni, yoshlik paytlarini, kichik paytlarini. Qanday vaziyatlarda o'zingizni yomon ko'rib ketasiz? Yana ochiqni aytaman, men mana shu kibr orqasidan gapirgan gapim yoki qilib qo'ygan ishimdan o'zim tez anglab yetaman bu narsani. O'sha paytda o'zimni yomon ko'rib ketaman. She'r yod olganmisiz? She'r? Men yoshligimda juda ham ko'p she'r yodlardim. Xotiram zo'r bo'lgan, ko'p she'rlar yodlaganman. Hozirchi? Hozir yo'q. Demak, yod olingan she'rlar baribir esda qoladi. Esda qoladi ba'zilari. Ba'zilari. Bormi? Bizga aytib bera olasizmi? Hozir she'r aytib bera olmayman, lekin boshqa narsa aytib berishim mumkin. Qo'shiq aytib bera qoling. Qo'shiq. Yaponcha aytib berishim mumkin. Marhamat. Juda ham bilaman, Yaponiyada o'qigansiz, bu hech qayerda bo'lmagan. Bo'lmasam bu
optimistlar qo'shig'i. Ya'ni yuzingni tepaga qaratib tabassum bilan ketaver. Ko'zingdan yosh oqsa ham, yomg'ir yoqsa ham, nima bo'lsa ham, atrofingdan nima deydi, orqangdan bir dushmanni qilsa ham, lekin tabassum bilan yurishni davom etaver degan ashula qo'shiq. Xuddi sizga o'xshab. Balkim shunaqa bo'lsa kerak. Balkim emas, aniq shunaqa. Endi bu qo'shiqni hech qayerda aytmaganman. O'zimga o'zim aytib beraman. Hayot va xayol yo'llaridan tadbirkor Murod Nazarovdan yaponcha qo'shiq tinglaymiz. Ue o muite haruko Namida ga kobore nai yo ni Omoi dasu haru no hi Hitori bocchi no yoru. Which kind of form again? Bunaqasi yo'q, hech kim eshitmagan buni. Hech qat aytmaganmi? Sizga rahmat. Shu o'rinda bizni ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor, Murod aka. Bu hayotning ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Menda bilasizmi, ikkita emas, rang. To'rtta rang bor. Birinchisi ko'k, to'q ko'k rang, keyin qizil rang, keyin oranj, portqol rangi va yashil rang. Ko'klam rangi. Chunki bu haligi gaplashganimizdek, insonni dunyo qarashi ham o'zgarganiga yarasha, bugungi kunga qaraganda bugungi Murod Nazarov hayotni soat shaklida tasavvur qiladi. Ya'ni haligi aytganimizdek, ko'tarinki pastki har xil davrlarimiz bor hayotda. Mana shu ko'k rang eng kuchimizga to'lib ko'p muvaffaqiyat, omad kulib boqib, ishlarni bor kuchimiz bilan qilayotgan paytimizdan keyin qizil soatga kirib boradi. Ya'ni sekin ishlar yurishmaydi, tushkunlikka tushib boshlaydi, o'zidan o'zi xatolar ketishi boshlaydi, depressiyaga tushadi. Undan keyin haligi portqol rangi, ya'ni oranjiy rangga kirib borganda, bu payt xuddi haligi cho'lda yolg'iz o'tirib, mana meditatsiya deydi-yu, o'zi bilan o'zi gaplashib, ko'p fikrlar, aynan bu nima deydi, ko'p yangi-yangi g'oyalar o'sha yerda tahlillar paydo bo'lishi boshlaydi. Haligi qizil bilan ko'kni tahlil qiladi-da. Mana shu joydagi ko'p narsalarni tahlil qilgandan keyin, portqol rangidan keyin yashil rangdagi, ya'ni ko'klam, yana yangi uyg'onish davri keladi. U paytda haligi qilgan tahlillaringiz yuzasidan yangi loyihalar, yangi g'oyalar, keyin yana lik ko'kka kirib o'z kuchiga, o'z kuchini ko'rsatadi. Ajoyib o'xshatish, go'zal o'xshatish, bunaqasi bo'lmagan to'g'risimizda. Shu o'rinda yana bir ko'rsatuvimizning an'anaviy savoli. Bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Nimani suratida? Bu narsani xuddi koinot sistemasiga o'xshatib. Faqatgina koinot mana shu quyosh sistemasida o'rtada quyosh turib, atrofida orbitalar bo'ylab har xil sayyoralar aylanayotgan bo'lsa, men uchun hayotda bu o'rtasida bu inson turadi va mana shu atrofidagi orbitalarda bu har xil hayot davrida uchraydigan insonlar, qon qarindoshlari, hamkasablari, vatandoshlari, umuman jamiyat, yer yuzidagi har bir subyektlar atrofida aylanadi va ularga mana shu o'rtada turib nimani bersa, o'sha narsa qaytib keladi. Ya'ni biz nima bizga qarab intiladi, biz nima berayotgan bo'lsak, biz jamiyatni yaxshi ko'rsak, jamiyat bizni yaxshi ko'radi. Men sizni hurmat qilsam, siz meni hurmat qilasiz. Men ayolimni e'zozlasam, ayolim meni e'zozlaydi. Men farzandlarimga mehr bersam, ertaga mehr ko'raman. Men mijozlarim uchun sidqidildan harakat qilsam, mijozlarim sidqidildan hurmat qilib boshqalarga tavsiya beradi. Ajoyib, juda ham chiroyli izohlab berdingiz. Hozir mana shu izohlab bergan narsangizni qog'ozga tushirib berasiz, Murod aka. Marhamat.
hayot va xayol yo'llari. Murod aka, yana bir bora samimiy, mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Bizni yaxshilar tomosha qilib o'tirishibdi. Ularga aytar gapingiz bo'lsa, marhamat. Avvalambor sizga mana shunday ajoyib suhbat uchun katta rahmat, taklif qilganingiz uchun va tomoshabinlarimizga samimiy ichimdan tilagim shuki, albatta hammalari chinakam baxtli bo'lishsin va o'zlarida to'lib toshgan baxtni atrofga ham to'kib, sochib, yoyib yurish nasib qilsin. Rahmat sizga. Hayot va xayol yo'llari. Qanday so'zlash kerakligini biladigan inson farosatlidir. Qanday sukut saqlashni biladigan inson esa hikmatlidir deyishadi. Umr azizlar, bizda buguncha shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.